Narx-navolarni. Yana 550 ming qo'ydik yana obunachilarimiz uchun. 12 donali, 8 dona shokolad saladoni bor. 2 dona meva saladoni. Bu chakka saladon shokolad topmang. Yana bu shokolad yana 2 dona. Yana bu shokolad. Katta vazada 4 bor xullas. Bundan 8 dona bor. 550 ming beraman. 550 dan. Ha. Necha so'm sotilgan bular vaqtida? Shularni ham aytib ketaylik obunachilarga. Uni 1,5 milliondan shu endi hozir 550 ga tushgan. Shunchali, ha? Ha, Oo, shuncha. iya. Yana bu ham shu 550lik variant. Ya, qarang. Bu ustlari o'zi dursa va siz dursan ham o'zi bezab turadi, Ha, o'zi chiroyli. bezab turadi, qo'shib. Ya. Olmaydi, to'g'ri. Tashlab ham ko'rsak Tashlab bo'ladi. ko'raylik. Ya, qaranglar, buni fundament, ya'ni beton. Ya, tashlab ko'ramiz. Yaqinlashtirib ham ko'rsatib bering. Ya. Ya. Hech joyi sinmaydi, qirilmaydi. Shishadan tarelkalar keldi, sinmaydi ham. Ha. Bemalol yuvib, serib ishlataveradigan narsalar yana. Sinmaydi. Ha. Turlari ko'p yana har xil. Yana bu yerda 1 xil, 2 xil, 3 xil, 4 xil, skladdan ham yana ko'p. Ha. 480 ming so'm, Necha 84 predmeti bor? donasi. 84 dona bor, 84 ha? donasi bor. Ha, mana korobkasi bilan. Bu yerda yana yozilgan hamma narsa, sinovlari bor, ne gap. Assalomu alaykum, 2837 kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Hazar Asub Chinni bozordamiz, eski bozorda. Posuda oshxona anjomlarini narx-navolari bo'ladi. Xo'p, yana ko'rib turganlaringizdek, Optom nomer 1, 2837 do'kon, telefon nomerlar. Xudo xohlasa yana videomizni boshlaymiz, ko'rib boraverasizlar. Bir tarafdan oshxona anjomlarini chiqaramiz. Bu xumoma bu yo boshqami? Keyin sizlar so'ragan shu posudalar ham hammasini bir yondan ko'rsatib o'tamiz. Yana yengilliklari bir yondan Minura aytib tushuntirib o'tadi. Minura, Assalomu alaykum. alaykum salom. Qaysidan boshlaymiz? Nerda, ne gap sizlar? Yangiliklar ko'pmi? Ha, xudo xohlasa yangiliklar ko'p. Aha. Bu yon tarafda aslida o'zi restoran, kafe uchun vajla, ha? Bu yerdan avval imijini ham o'zgartirdik. Ha, ya. Assortimentini ko'paytirib. Assortiment ko'paygan, kelib bemalol hamma narsadan olsangizlar bo'ladi yana. Bir yandan narx-navolari bilan tanishtiramiz, yana ekran ostida telefon nomer qoldiramiz, shu yerga telefon urib olsangizlar ham bo'laveradi. Qaysidan boshlaymiz? Yana подчайник lar keldi. Ramazon uchun bular. Ha. Yozuvlar ham bor shunda Ramazon deb. Aha. 7 ming so'mdan. Xudo xohlasa sezon endi bu yoqda. Endi choynak подставка lar keldi. Vakuumli, yilib ketmaydi ustlarida. Bular ham 7 ming so'mdan. Aha. Keyin shishadan tarelkalar keldi, sinmaydi ham. Ha. Bemalol yuvib, serib ishlataveradigan narsalar yana. Sinmaydi. Ha. Bular restoran, kafelar zo'r, ha? Restoran, kafelar, Uchmaydi. столовой uchmaydi. Ham boshqa Ko'p uchmaydi. posuda sindiradigan klientlar ham o'ng'ayli. Salatlari bor, yana har xilisi bor. Ha, bu komplektmi, штучный mi? Yo'q, штук li kerakcha olaveradilar. Ha, nerki bu o'zi? Xitoyki. Xitoy, ha? Xitoy чистый. Bunda bir donam ошибка chiqmaydi bu yerlari. Shundan kelish olib ketaveradilar. Paketga solib shuni turib bermasak ham sinmaydi. Bemalol 100% garantiyali. Yana har xil salatlari bor. Ha. 20 ming so'mdan yana kosalari. Salatlari 35 ming so'mdan. Keyin sous saladonlar ham bor yana 15 ming so'mdan. Ha. Lap kasalari yana 35 ming so'mdan. Ha. Bular agar komplekt olsalar ham bo'ladimi? Komplekt etib olsalar ham bo'ladi. Ya do'stlar, komplekt. Kerakcha beriladi. Aha. Keyin mini variant ham keldi yana. 35 ming so'mdan. Ha. Kosalar 20 ming so'mdan. Aha. Qaymoq tez. Bular to'shli sinmaydi axir. Sinmaydi to'shli. Tashlab ham ko'rsak Tashlab bo'ladi. ko'raylik. Yana qaranglar, buni fundament, ya'ni beton. Ya, tashlab ko'ramiz. Ya. Yaqinlashtirib ham ko'rsatib bering. Ya. Ya. Hech joyi sinmaydi, qirilmaydi. Uchmaydi asosiysi. Ispaniyat ko'rsangizlar ham bo'laveradi o'zlaringiz. Yana qo'sha салатница lar ham bor buni. Shaklli yana 35 ming so'mdan. Ko'p olaman desalar yana kelishtirib beramiz. Ha. Bular 15 ming so'mdan sous saladoni. Yana 35 dan tarelkalari. Yana har xil razmerda bor. Yana bunday xillar ham bor yana oyoqli qo'sha ko'rinib turadi yana. Boshqacha yana. Chiroyli turadi ekan, ha. Keyin yana bu karam variantlari bor. Yana hamma narsasini to'liq etdik bularning ham. Hamma joyi bor buni ham komplekt etib berib bilamiz. Hozir shunda asosiy talab ishli narsalar bo'lib turibdi, ha? Talab Sinmaydigan, ishli, uchmaydigan. Sinadondan bezor bo'ldilar talabchilar. Yana buni ham tarelkalari keldi yo'qada va 35 dan. Bu ham sinmaydigandan aql. Sinmaydigan bular ham. Hammasi Xitoydan keladi axir, Xitoy Xitoyki, hammasi. hammasi Xitoyki. Yana. Shakllari ko'p. Arzon aytib beramiz, xudo xohlasa. Rangli соусный stolimiz ham mindirveringlar, keldi. Ha, bular ham sotmaydiganmi? 7000 so'mga tushib qolgan. Ha, vaqtidan chiqib sotilgan shular? 10 000dan ham sotgan. 10 000dan ham sotilgan, ha. Keyin ham салатный stolimiz ham bor, yana keramika bu. Ham arzon, 30 000 so'mdan yana. Hamma narsa uyda kundalik ishlatsalar ham zo'r ekan, sifatli. Tushunarli. Endi chuqur салатный stolimiz ham keldi, yana 17 000 so'mdan. Чистый, sifati yaxshi, Xitoyga bo'ladi, chinni. Yana har xil gullari bor. Блюда lari bor, yana 25 000dan qo'ydik yana. Bular ishi Lola gullisi bor. 25 ta ishlar uchsan, ha? Donasi 25dan. Bu yashili 45 000 so'mdan. Ha. Trenddagi. Trenddagi. Ha. Bu yoq tarafda yana bular bir qisqacha aytib o'tsak, choyniklar bo'libdi, uni kelibdi-ku. Choyniklar 20 000 so'mdan. 1.8dagi 23 000 so'm. Arzonlab qolgandim. Ha, uncha so'mdan sotilgan bular. Shulardan bir aytib o'tsak, xo'p bo'lsa. Kattasini 30, 27 berib turaverdik. Hozir 23 000 beramiz. 23 dan, ha. O'zi Hop. bular ko'p qo'yilmaydi, оптом sotgandan keyin. Yog' saladonlar keldi yana 35 000 so'mdan. Suv saladonlar bor, 15 000 so'm. Endi suv chiqaradigan pompalamiz bor yana. 15 000 so'm. Yoki bir medilar баклажка ni ko'tarib, basib chiqarib qo'yaradilar. Batareyali bo'ladi bu? Yo'q, bu ручной bu. Ha, Batareya ручной. kerakmaydi o'zi. Tushunarli. Bu nima bo'ladi bu? Bu gul vaza saladon. Ha, gul vaza 80 ming. Tushunarli. Keyin bu yana bular toza yangilik kelgan narsa. Shuni uchisi bir turadi mana. Yana. Ha, один oladi ekan, ha? Ha. Mana u duz, puz, choy, ashuna. Konfet, sanfet, shakar, murabbo, hamma narsaga ketaveradi bol. Kundalik ham этажерка olib, ishini ustida koppoka turadi yana. Yig'nalib bir joyda turadi. Bu 80 000dan beraman buni. Bu bambuk kasalona. Bambuk kasalar ham keldi 25 000 so'mdan. 25. Bu nima bo'ladi bu? Ya'ni doirachilar doirasini o'xshab turibdi. Bu yana katta ne bu bambuk, yog'och. Блюда bu. 300 000 so'mdan. Ha, bu yana restoran, kafelar zo'r Restoran, ketadi. kafelar uchun. Kundalik bunda bilganlar olaveradi yana. 300 000 so'm. Xo'jalik ham ketadi. Sifatli, kundalik ham yaxshi. Ha. Sinmaydi, qirilmaydi. Keyin ham variantlar ham keldi. 70 000 so'm. Bu 80 000 so'm yana. Bular 70 000 so'm. Buni 60 000 beraman, yana pul yozilgan. 70 ming sotilgan, ha? 60dan beraman Oqimda. obunachilar uchun. Gap yo'q, endi Cho'plar ham bor, Xitoy ana cho'plar Xitoy bor. cho'plari, ha. Ha, Xitoy cho'plari kerak Xitoylar bo'lsa. keldi. Ha. Bir zo'ram Koreyaga borib kelgan ekan, ishini o'rgangan ekan endi. Salgina. Shunday bo'lsa ham Bular ham asfaltlab yana qoldi. пачка sini 25 000dan beraman. Пачка si 25 dan. Ha, 10 dona bor. 2500 so'mdan tushadi. Штука lekin sal qimmatroq bo'ladi. Ya. Yer yo'q. Xo'p, bu yoqda yana shunday yangiliklar, konteynerlar hammasidan bor. Hamma narsalar bor yana. Ya bu duzdonlari har xilisidan bor, ha? Keyin mana ko'rsatib beray. Qani, qani? Narsa yana. Aynalari bu. Stakan kiyib qo'yaman 90 000 so'mdan. Ha, ustuna to'g'ri stakan do'ndar kiyib qo'yaman. Mehmonxona, mana кухня ham bera to'g'ri keladi. Ha, o'zi chiroyli narsa ekan, ha? Keyin bular ham keldi yana bankacha. Ishlari yana chuqur. Кашка Yonboshida bilan. Кашка ham turadi o'zidan. 35 000 so'mdan yana. 3 kilo размер i bor yana. Законный, ajoyib bino, bunday bor etaj, ha? Ularning ham Bundan har bor. xilisi bor. 120dan tutib 60 000. Ya, hammasidan ham bu magazinda yo'q narsani o'zi yo'q. Xo'jalik anjomlari deysizlarmi, oshxona anjomlari. Mana коврик larimizning ham dim ko'p, выбор i ko'p. Mana расцветка lar bu safar dim ko'p oldirdik. Кухня ni. Bular necha so'mdan necha so'mgacha o'zi? 80 000dan 180 000 so'mgacha. 180 minggacha. Ham размер ina qarab, Размер ina qarab. Hammasi 2 kilo bular почти. Kilo bo'ladi. Ha. Kattasi, kichkinasi. Yeyilmaydi, sifatli narsa. Suv o'tirmaydi. Suv o'tirmaydi. Oyoqlarni issiqdan Keyin saqlaydi. kichkinalar ham bor, баня lar tashiydigan har xilisi bor. Endi швабра lar ham оптом narxda. Bular bitta so'mdan швабра. 40 000dan beramiz. 40 Keyin mingdan. 25 000lik ham bor, ikki xilisi ham bor. Ha. Xohlasangizlar bundan demasa, bundan boyna баня 40 to'shak bo'lsangizlar, ham oyoq ilmaydi. Birdan ham hamma narsalarimiz Кашка. bor bu devordagilar ham. Bular ham, bu qoshiqlar ham toza ekan o'xshaydi, ha? 25 000 so'mdan ular. 25 dan. Tushunarli. O'zlaringiz ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Hazorasp bu shu eski Chinni bozor, ya'ni Kazak bozori Chinni do'kon tarafidan o'tsangizlar 837 do'kon. Hop, bu yerda yana bu narsalar. Yani qozon ovqat olmadi bu. Shu narsalar ham ko'p odam qarab yurdi. Shu narsalarcha bor. Kiyim saladonlar ham geldi. Yine her xil razmerlari bor. Ha. Bu korobka bu. Bular yashikdan bo'lib turadi. Og'zi ochiqlar ham bor. Ha, 40 ming so'mdan, endi 35 ming narsalar. so'mdan. 40 ming, 35 ming bu plansiyonalar Bular посудан. Посуда dan yaradorlar ham 40 ming so'mdan, 30 ming so'mdan, 20 ming so'm 3 xil razmeri bor. Keyin banilara perdalar ham geldi yine. Her xilisi geldi. Katta, kichik har xilisidan bor. Kir mashin чехол lar bor. Har xil bambuk taxtachalarimiz bor yine. Вешалка lar bor yine bu yerda. 10 ming so'mdan hammasi. Вешалка lar 10 ming so'mdan bo'ldi. Pachkasi 10 ming so'm. Uchli bo'laman, to'rtli bo'laman. Ha. Xolos, hozir ham bunday romantik kesib qo'ysangiz ham bo'ladi endi. Kir mashina yaqindan qo'yadilar bu yine 15 ming so'mdan. Ha, ya'ni qaltiratmaydi. Ha. Tushunarli. Bundan non idishlar Bular ular 20 ming so'mdan. 20 dan. Xolos, ijtimolarga 4 burchakli. Ha. Keyin mini салатница larimiz, соусница larimiz ham geldi yine. 4 tanasi bor 50 ming so'm. Qashiqlar ham bor buni ichida yine. Ha. 4 qashiqi bilan. Bular chinni. Shunday мрамор rasm tushirilgan bunga. Ha. Keyin bu 30 ming so'm, bu ikkilisi. Yine bu чашка larimiz geldi yine. 100 ming so'mdan sotib shularni obunachilarim uchun 90 mingdan beraman. To'rtsi komplekt To'rtta shu turishi. yine. Ha, Ichi 90 ming katta so'm. Katta чашка bulari. Yine har xil расцветка si bor, halollarni olaveradi. Ya do'stlar, bu yoqqa qarang, shuncha narsa. Xo'p, Keyin bular. бардак чашка larimiz geldi yine. Pachkasi 70 ming so'm buni. 6 dona bor. Ichi bir komplekt Bir shu, ha? komplekt 70 ming so'm. Bu siz 80 mingdan beraman yine. Ha. Ya. Bular ham pachka turibdi, ko'rib turibsizlar. Keyin Tushunarli. patnislarimiz geldi bu yerda yine har xilisi. Bular 70 ming so'm. Bular 30 ming so'm. Bu tumalak 15 ming so'mdan. Bittasi 15 dan. 15 ming so'm. Ha. Zo'r. Bularni? Yine bu akril patnislarimiz geldi yine. Tap shishaga o'xshaydi yine, dim xo'shlar, jo'nay beradi. Yine bu sori yine, bu oq. Bu 35 ming, bu 30 ming beraman. Aha. Ya buning коробка lar yine. Endi shu oshxona nelar o'tamiz endi, eng посуда chinni idishlar, narxlarni. Vagimalarimiz yana 550 ming qo'ydik yana obunachilarimiz uchun. 12 donali, 8 dona shikolan saladoni bu. 2 dona meva saladoni. Bu chakka saladon shikolan topmang. Yana bu shikolan yana 2 dona. Yine bu shikolan. Katta vazada 4 bor xullas. Bundan 8 dona bor. 550 ming beraman. 550 dan. Ha. Necha so'm sotilgan bular vaqtida? Shularni ham aytib ketdilar obunachilar. Uni 1,5 milliondan shu endi hozir 550 ga tushgan. Shunchalik, ha? Ha, Oo, shuncha. Yana bam shu 550 lik variant. Ya, qarang. Bu ustlari o'zi dursa va siz dursan ham o'zi bezab turadi, Ha, ham o'zi chiroyli. bezab turadi, qo'shib. Ya. Mehmonxonaga qo'yib qo'ysalar ham Yana kundalik bular yana yashashsin ham. 650 lik varianti. Qaytib beramiz mana. Свет i bor yana. Aha. Bu ham ishining komplekti bular ham. Komplekt bo'ladi. Kattalarni chiqarmay ko'p o'zini. Ina bular 350 ming so'm, ina bular 9 donali. Keyin bular 120 mingdan qo'ydik ina. Ha, Toza bu keldi bular ham. Toza keldi, ha? Ha. Chak-chuklar. Chakka Stilni chiqqan qo'yasiz, narsaga chakka to'g'ri chuklar. keladi. Bu ham tarafdagilar. Keyin bular 50 ming so'mdan 6 donasi. Pachkasi, Pachka komplekt. 6 dona bor. Busi Bu 120 ming so'm. Versachemidi bu? Ha, Versace ishini. Bola? Bu 70 ming so'mdan. Bu ham 70 ming so'm. 6 dona bo'ladi hammasida. Bular telari quymoq o'zi заводской. Quymoqlar va yopishmaydi. Shularni ham aytib ketish kerak ekan, ha? Xo'p, choyniklar. Choyniklar 23, 20, 19. Bu 70 ming so'm. Limon choynik. Bular 55 mingga tushirdik endi. 55 dan. Ish qatori poni shuning? Bular 60 ming so'm. Bu 60, aha. Keyin bular hammasi 50 ming so'mdan. 50. Bular 40 ming so'm, to'rtlar, bu 60 ming so'm. Tushunarli. Bu komplekt emas. Набор larimiz 1 million 100 qo'yibmiz yana. Bo'rtma gulli yaxshisi. 1 million. Shu vaqtlari qimmatroq edi bular, ha? 1 million 300 dan edi. Xo'p, shunda bularning narx-navolarini desam? Buni 1 million 100 dan ko'p ko'pmi? Shunda kelishib beramiz obunachilarimiz uchun kelaveradilar. 66li. 66. Choyniki bor. 12 dona lapkasi, 12 dona choykasi, 12 dona tarelka, 12 dona kichkina tarelkasi bor. 4 dona salati bor, endi лодка salati. 6 dona chuqur salati bor. 4 dona блюдо si bor. 66 donasini 1 million 100 mingga beramiz. Ha, gap yo'q. Qani bu taraflardan yana? Inamning bilan bor, hozir bedak sotildi, undan boshqasini qo'yamiz. Savatlarimiz bor yana 30 ming so'mdan. 30 dan. Bular 60 ming so'mdan. Aha, ish korobkada turadi. Korobkada turadi, подарка ham, ham sifatli xilisi. Keyin lap kosalarimiz yana 15 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Endi xursha zebra kosalarimiz ham bor, yana 20 ming so'mdan. Ha, bulanchadan. Chak-chuk salonka bo'ladi axı bular. Bular скидка da 10 ming so'mdan beramiz. 10 mingdan. 25 ming so'm o'zi aslida. 10 mingdan beramiz скидка da bular. Bular 35 ming so'mdan. Ha, ichidan o'tgan safar kommentariyada komplektmi, ish komplektini sonda so'ragan ekanlar. Ha. Bir donali narsa, Ha. hammasini donali kerakcha olaveradilar. 1 million, 1,5 million законный aytib asala bo'ladi 12 odamlik aytib. Komplektchikada. Lekin bular sifatli narsa. Xolasi bu tarafda ham arzoni bor ekan komplekti, Xolos to'g'rimi? yana 4xlarimiz bor. 500 ming so'mdan 84 dona idishi bor. Gullari ko'p yana har xil. Yana bu yerda 1 xil, 2 xil, 3 xil, 4 xil skladdan ham yana ko'p. 480 ming so'm, Necha 84 predmeti bor? donasi. 84 dona bor, 84 ha? donasi bor. Korobkasi bilan bu yerda yana yazılgan hamma narsa sinovlari bor, ne gap. Shundan asoslar ham bo'ladi, arzonroq varianti. Xo'jalikka bir dona olib qo'ysangizlar. Bu yon taraflardan. Keyin klub Bular o'zi narx navosini aytib o'tamizmi shunda? 35 ming so'mdan katta bludasi. Yana cho'nkir bludasi ham 35 ming so'm. Kosalar 7 ming so'mdan beramiz yana. Ha. Tarelkalar 13 ming so'mdan tushirdik yana 15 ming sotganmiz. Bu niki bu? Hammasi Xitoyniki. Xitoyga originallari bu, ha? Originali. Ha. Bu ham 13 ming so'm. Bular 12 ming so'mdan kichkinalar. Tushunarli. Bular Клубника tarelkalarimiz yana 25 ming so'm. Dim kalin sifatli кухня ishlatsalar to'g'ri keladi. Choynaki 120 ming so'm. Kosalar 15 ming so'mdan. Lap kosasi 20 ming so'mdan beramiz yana. Keyin bu oqvajlarimizdan ham bor yana. 25 ming so'mdan bludalari, kosalari 10 ming so'mdan, lap kosalari 17 ming so'mdan, tarelkalari 17 dan. Budun oq xilagan, ya'ni kassosi eng zo'ri bu, ha? Eng zo'ri, sifatlisi. 35 ming so'mdan avanilari qaytib beramiz. Tushunarli. Bu yon tarafdagi bu duzdonlar. Duzdonlarimiz yana 150 ming so'm ushlisi. Bormi Bu ham shu? 150 ming so'm. Bu Bularni 250 ming so'm yedilar. yedilar. Ha. Sifatli bundan. Bu qovoq choynaklarni Qovoq choynaklar 70 ming so'm. 70 dan. Har xil ranglari bor. Tushunarli. Uning kosalari ham bor, o'zini qo'shadigan. Kosalar ham bor. Yana sori choynaklarimiz 100 ming so'mdan 1 litr razmeri. Bu ichkiradonni Bu 70 ming so'm. 70 ming so'm. Tushunarli. Bular 250 ming so'mdan duzdonlarimiz. Bular toza kellar, ha? Yedilar. Ha, ya. Tushunarli. Kompotnisalar 90 ming so'mdan yana. Keyin bu choynaklarimiz 80 ming so'm. Ha. Termizlarimiz 65 ming so'm. Bu 100 ming so'm. Tefallarimiz 75 yana. 70 dan beramiz. Ha. Bu 100 ming so'm shisha tefal. Svetlari yonib turadi. Bu 60 ming so'mlik, 35 minglik ham bor, bera qo'ymoqmiz. Tushunarli. Termizlar 70 ming so'm. Ha. Bular 65 ming so'm, 40 ming so'm. Bular 70 ming so'mdan. 2 qopqoqli. Tushunarli. Bular nechadan? Ko'padiganlar chiqimlar ko'p narsa emas. Chashkalar 25 ming so'mdan inshalloh hammasi. Tariflilar ham bor. Bular 15 ming so'm. Bular 10 ming so'mga tushirdik ular kichkinalar. Bular ne gap so'z? Buncha so'm komplekt turishi. Bu 55 midi? Bu 55 Yodimdan midi chiqib komplekti? Ha, 75 ekan. 75. Bunda choynaki 2 dona narsa, Ha, kasalar. Termiz 4 dona chashkasi bor. Ya bu fura chag'alamiz olsan zakoni. Damir. Bular yana 60 ming so'm. 4 dona stakani bor. Bir dona yana mojito idishi bor, grafin. 60 ming so'm. Tushunarli. Bular Bular kosalar 12 ming so'mdan, tarelkalar 15 ming so'mdan, choynak 25 ming so'mdan. Tushunarli. Bu yon tarafdan. Bu yerda shoyigulli posudalarimizni ham to'liq hamma narsasi bor. Bu atirgulniki ham bor, arzon aytib beramiz kesalarni. Salatlar hamma narsalari bor. Keyin hali Samarqand pulida keldi yana yangilik. 11 ming so'mdan bu. Xo'p, bu komplekt ichi turishi. Keyin bular 120 ming so'mdan yana 3 donali. Bambuk idishli pastapka qopqoq ham yana bambuk. Idishlar ham ixchamlig'ini yana. Keyin yana bular keldi, stakanli. Suv ichmak ham ustlarda qo'yib qo'ysalar xurma idishini. Ha. Yani ag'dasa ro'za zo'r ekan bu. Bu 200 ming so'm qaytib beramiz. Подарка ham zo'r narsa ekan, chiroyli. Ручной работа. Bular 150 ming so'mdan to'rtlisi. Stakanlar 35 ming so'm. Yana endi paxta gullarga keldik. Bulardan ne gap so'z? Paxta gullilarimizdan bor, yana 20 mingligi bor, 14 minglik, 13 minglik, 14lik, 6 minglik. Bular 6,5dan, bular 7 ming so'mdan блюда lar. Salgina oshgan metallar iliklik uchun. Ha, bular yo'l puli. Ochilsa yo'l puli joyina tushib ketadi. Kosalardanmi? Kosalar 2,5 mingdan 6 minggacha bor. 6 minggacha. Tarelkalar ham 3,5, 2,5. Keyin katta kosalarimizdan ham yana har xillari bor. Ina bu go'k kosani ina yangilik kichkinasi keldi. Ina buni katta ko'rganlar, ina ixchamlisi keldi. 7 ming so'mdan beramiz. Bu 7,5. Bular 6,5ga tushirib qo'yibmiz yana. Bular 5,5. Ish katta kattalarni 6,5dan beramiz. 8 ming, 10 ming ham sotganmiz. Keyin Samarqand kosasi keldi yana 4,5dan. Tarelkalar 15 ming so'mdan. Kattasi 20 ming so'mdan. Tushunarli. Yashil lap kosasi ham keldi yana 14 ming so'mdan. 14. Bularchidan? Bular 30 ming, 35 ming, 15 mingdan. Bular 25 ming. Bular pachkasi 25 ming so'm. Pachka 3 3 donasi donasi. bor. Bu 15 ming so'm bir donasi. Bu uchisi 15 ming so'm. Bu 13 ming so'm. 13 dan. Bu 9 ming so'm. 9. Choyniklar nechadan necha so'm aka? Choynaklar 25 ming, bu 13 ming. Bular 20 ming so'm. Bular 35 ming so'm. Bular 22 ming so'mdan. Bular hammasi 22 ming so'm choynaklar. Tushunarli. Bu yon tarafdagilar. Bu yerda servizlarimiz bor, yana 110 mingga tushirib qo'yibmiz. Ya, aha. Bular Uchisi ham 110 ming so'mdan. 110dan. Bo'lsa, xohlagandan. Цвет lar har xil. Bular yangiliklar. Chaqchaqsalardan olama bular? Bu ham yangilikina. 120 ming so'm. Gündalikka to'g'ri keladi ana. Bu 35 ming so'mdan. Buni har xil rangi bor edi axir. Ranglari bor ama. Bular 40 ming so'm shisha. Plastmassa kerakmidi, chinnisi kerak deganlarni aynan. Tushunarli. To'rexlari aytdikina 480 mingdan beramiz. Tovoqlarimiz ina 30 ming so'mdan bular. Bular chuqurlar ham kelibdi ha? Kattaroq ham keldi, 30 ming so'mdan beramiz. Bular 35 ming so'mdan. Bugun bir klientlarimiz keldi, kommentariyada sho'da ko'p yozgan ekanlar. Bu olib ketdilar sovg'alarni. Ha. Ya. Ya Har do'stlar, xil gullari bor. Har xilisidan bor. Yani yuqorida turgan narsalar bor, yana hali skladdan ham bor, bemalol kelaverasizlar. Hammasidan ham zo'r joyi bu yerdan. Masalan, 1,5-2 millionlik narsa olsangizlar, yana ustida qaytib ham beradilar. И bir narsa qarang, ishini подарка ham qo'shib beradilar. Bemalol kelaverasizlar. Ekran ostida telefon nomeri qoldiramiz. Telefon urib, shu narx-navlarni so'rasangizlar ham, доставка xizmatlaridan ham foydalansangizlar bo'ladi. Доставка endi Xorazm bo'ylab ham mera bor, ko'proq narsa Доставка olgan. Xorazm bo'ylab shu ko'proq olganlari. Yana oshxona anjomlarini ham yana bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. Yo'q narsani o'zi yo'q, hamma narsa bor. Столовой chilar ham объем xudo xohlasa katta объем da ajratmasalar kelishtirib ham beramiz bu idishlar ham. Hamma narsasini taxlab доставка etib beramiz, kelaveradilar. Yana. Masalan, bizlar Xivadan, Qo'shko'pir, Shovot, Shon taraflardan ham ko'p odam ko'radi. Hamma biladi, Xazarsda hamma narsa оптом narxida arzon bo'ladi. Toshkent bahoda beramiz. Endi Toshkent har xil bahoda. необычный коврик lar ham bor ina. Buni chiqsa almashtirib beramiz. Yana. Bemalol kelaverasizlar. Yana bir manzilni eslatib o'tamiz. Eshikdan коврик lar ko'p har xil. Yana eshik tarafdan ham, ko'cha tarafdan ham коврик lar ham ko'p. Hop, bu yon tarafimiz Xazarasp bu eski Kazak bozori, Chinni bozor tarafi. Shu do'kon yana. 837-do'kon, 837. Telefon nomerlari, shu nomerlar. Aloqa chiqarasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Barchangizni do'konimizda kutib qolamiz.